Assalomu alaykum Novvoy aka ukalar, charchamadinglarmi? Haliyam non yasab qiynalyapsiz, haliyam ishchi ishlatib qiynalyapsiz, ishchingiz ketib qolyapti. Shunday muammoni hal qilish uchun bizda yechim bor akalar. Mana buni bilasizlar, ko'rgansizlar, kuzatgan bo'lsalaring, non stanok bu, non yasaydigan apparat. Bemalol bir kishi ishlasa bo'laveradi. Avtomatik o'zi sentrini topib ishlaydi. Programmalashtirilgan 2 silindrli 2 silindrli 50 talik va 30 talik kompressorga ishlaydi. Qo'shimcha tezlashib sekinlashtiradigan skorichaklari bor. 220 tokka ishlaydi. Stanogimizga 6 oy garantiyali, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish dastavkasi bor. Aloqaga chiqsalaring nomerlar qoldiramiz. Xudo xolasa kelishilgan narxda narxlari bemalol O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. O'zimiz shopir akalar bor, ishonarli, ishonchli yetkazib olib borib beradi. Qo'shni davlatlarga ham chiqarganmiz. Qo'shni davlatlarga ham chiqaramiz. Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Rossiyaga через kargo orqali, kargo xizmatlari ham bor. Hammasi o'sha narx-navosini kelishgan holda qilib beramiz chiroyli qilib. Bular ikkitaliklari, qo'shimcha bittaliklari ham bor mana xohlasalaring. Bu ruchnoy ishlaydi, mana skorichakli ruchnoy. Bu ham kompressorga ishlaydi. Novvoy akalar, gazini bosamiz. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, Novvoy akalarga jo'natib, kommentariyada izohlang qoldiringlar. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Salomat bo'lasizlar.